qadam qo'yaptilar. Umrlari uzoq bo'lsin, tanijonlari sog' bo'lsin. Dadajonlari, ayajonlari, bizning pahlavonimiz katta yigit bo'lsin, ilmli bo'lsin, she'rlarni yaxshi o'rlasin, bog'cha opalarini aytganini qilsin dedilar. Mustafa bobo, aytganini qilyapsizmi? Nega? Bog'cha opalarni aytganini qilyapsizmi? Nega? Nega? Bitta savol beraman sizga. Dadajoningizni yaxshi ko'rasizmi, ayajoningizni yaxshi ko'rasizmi? Nega? O'zingizni yaxshi ko'rasizmi? Xo'p. Bog'chada yaxshi ko'rgan qiziz kim? Yaxshi ko'rgan qiziz bo'lsa, o'sha kim? Gapirishni biladimi? Nabinami? Bitta qasr ishlab qo'yamiz. Endi matagongadan tushib olasiz, tushib oling-da. Matagongadan tushib oling, tushib oling. Matagongadan tushib olasiz. Onajoniz ushbu matagongani sizga sovg'a qildi. Sizga hech kim tegmaydi. Hozir ayajoningiz bilan dadajoningiz juda ham iltimos qilganlar. Ayiqpolvon bilan quyonbarni tashlab buyurgan. Mana o'g'lim bilan bitta o'yin bersin deganlar. O'ynaysizmi? O'ynaysizmi do'stlaringiz bilan birgalikda? Marhamat, shu qo'shiqlarga bir navbatni havola etamiz. Hammamiz birgalikda mazza qilib o'ynaymiz. Ayiqpolvon, hozir qaysi joyni aytamiz? Yoshligiga qaytyapmiz.